qizlarning tomidan tomonidan Zulayxo malika ham o'ynadilar. Thank you.
bu gece gelen konsertiga tomoshabinlarim bo'lsam amon. Bu jura bek doim xizmatda bo'lsa amon, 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 amon. Qush qanoti bilan biz qancha safar qilgan bo'lsa shu sherbachalar bilan shular ko'p yordam bergan bizlarga, sovuqga sovuq, issiqga issiq, bad barobar biz bilan mehnat qilgan shu bizni unvonlarimiz faqat meniki emas, Malikaxonniki emas, butun san'atkorlarniki. Shu uchun biz xizmatida doim Malikaxon, Isoqjon, Yusufjon, Badaljon, Alijon, Slavikjon, Salomjon, Romajon, Afzaljon, Hakimjon, Murodjon, Sanginjon, Ubaydullojon, Xosiyatxon, Xursandjon, Abdulobekjon, Jonjonjon. Uch lahzani man agar har konsertga aytmasam man chidolmayman shunga. Birinchi lahza vaqtiki Tojikiston, Belarusiya, Latviya, Belgiyaga borgan edik. Ne bo'lsa da, yo'shda bo'lishida. Konsertlar yaxshi o'tdi, keyin bizlar bizlarni keyin nimaga olib bordilar? Lyuksemburgga tomoshaga. Uch respublika rus tilida gapiryapmiz. Katta restoranda. Bitta xotin qizi bilan o'tirib bizga quloq solib, shu gapimizga yig'lab turibdi. Keyin ketish paytida avtobus chiqqan paytimizda shuni gaplari hech esimdan chiqmadi. Bitta sovet ministri o'rinbosari Belarusiyadan bir xotin edilar. Shu aytdilarki, dai bo'xom zarovda ixbol, dai bo'xom shasti. Она сказала, что спасибо, здоровы, всем нужно. Ну, счастье мне каждому дано. Агар иккита бадбахт от инсан булса, биттаси ман. Агар битта булса, унам ман. Уйламан лабид, бу мани кызин. Ерге текди битта белгийцга. Мани ерим рус, ман узумам рус. Уруш пайтида бизлерни обкеган. Нон бар, киим бар, уй джой бар, машина бар, хама нарса бар. Бер нарса керай, нарса ватан йок. Imagan yaqin borib konsertga shunday qilib hech ko'rmadim. Keyin o'zimning navbatimdan shunday chiqib kulay desam, ko'rgan tamom bo'ldi. Shu 6 riyad stullarni olib qo'yib, matraslarni
solgan shu paralij bo'lgan odamlarni nima qilib qo'ygan? Shu ona yuragi ne tursizodani aytib o'zimiz ham yig'ladik bu tomoshabinlar. Shu uch narsa hech esimdan chiqmaydi. Nima demoqchiman? Shu dunyo urush bo'lmasin. Osmon sof bo'lsin. Xalqimiz yaxshi yashasin. Bütün dünya sürü olsun. Biz sanatkorlar doim hizmette bulaydık. Siz aziz halklar doim bakuvat yürünler. Canımda darmon kaldı. Aman bulunlar. Çarçamanın izlerini. Bizam yok. Hop buladı lan. Hop buladı. Sürme kerdi çeşmota, ısma kerdi koşota. Maylar. خیری خدا